Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselam ala Resulillah. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala'ya çeksiz hamd ve sanalarımız, Sarvar-ı Kainat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ye salavat ve salamlarınız olsun. Sizu bizlerini yani mana shunday bir ulug' kunga sağ omon yetkazib ibodatiga loyiq topdi. Masjid sari qadam bostirdi. Bosib kelgan qadamlarimizga ajr hasanatlarni o'zi bersin. Bu bosgan qadamlarimizni o'zi gunohlarimizga kafforat qilsin. Bugungi suhbatimiz musulmonlarning oralarida keng avj olayotgan yomon bir illat haqida suhbatlashamiz. Shoyat bugun suhbatimizdan xulosa qilib o'zlari yaxshi deb biladigan namozxon odamlarimiz ham bu baloga giriftor bo'lgan. Bilib bilmasdan shu gunohlarni sodir etayotganlar bor. Alloh taolo ularning qalbini isloh qilib, bugungi suhbatimiz ta'sir qilib, shu yomonlikdan qaytib qolsa, bizga mana shu bir katta yaxshilik hisoblanadi. Suhbatimiz firibgarlik haqida. Afsuski bu firibgarlik haqiqatan ham oramizda keng avj olyapti. Firib bu fors tilidan kirgan so'z, birovni aldash, yo'ldan ozdirish ma'nolarida ishlatilar ekanda, firibgar degani o'shaligi savdo bilan shug'ullanganda savdogar degani singari, firib bilan shug'ullanganda firibgar deylar ekanda. O'shunaqa insonlar bor oramizda. Alloh ularning qalbini isloh qilsin. Uni oqibatlari qanchalik yomon ekanligini bugun eshitsa, bilsa, qalbi uyg'onsa yaxshi bo'lar edi. Ular o'sha firibgarlar odamlarni soddaligidan foydalanadi. Ishonuvchanligidan foydalanadi. Eng alam qiladigani o'zini yaqin odamlarni aldab qo'yishadi. Chunki tanimagan odam ishonmaydi, aldanish qiyin bo'ladi-da. O'zini odamlarini, o'zini yaqinlarini aldab shunaqangi gunoh qilayotganlar qaychilari kerak. Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomida a'udzu billahi minash shaytonir rojim va la yahiqul makru va la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Yomon makr faqat o'z egalarini o'rab oladi, ya'ni o'zini egasini halok qiladi degan oyat bor. Oxir oqibat o'sha makr qilgan, xiyla qilgan firibgar hech zo'rib ketganini ko'rganmisiz? Yo'q, baribir o'zi oxirida xor bo'ladi-da. Bu mana shu oyatning haqiqati o'sha. Yomonlik qilgan odam birovga makr qilgan, birovni aldagan, firibgarlik qilgan odamni oxiri yaxshi bo'lmagan. Chunki mana bu oyatda Alloh uni hukmini bayon qildi. Dinimizda birovni molini aldab yoki bir xiyla qilib chuv tushirishlik, ularni o'zlashtirib olishlik harom sanaladi-da. Birovda halol molini, mulkini ishonchiga kiradi. Nimadir sabab bo'ladi-da, ikkalasi bir muomala qilish kerak bo'lgan paytda aldab, ishonchidan foydalanib molini o'ziniki qilib o'zlashtirib oladi. Bularni har qanaqa ko'rinishi albatta shariatimizda harom. Nima uchun? وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَلَا تُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Mana bu yana bir oyat, Sura-i Baqara 188-chi oyat. Bir-birlaringizni, mollaringizni nohaqdan yemanglar. Haq yeyishlik qanday? Mehnat qilgan bo'lsangiz, oling, haqqingiz sizga. Bir narsa sotgan bo'lsangiz, oling, haqqingiz sizga. Lekin hech narsadan hech narsa yo'q, birovni molini o'zlashtirib yeyishlik mana shu aytilgan bir-birlaringizni mollaringizni nohaq yemanglar. Bila turib odamlarni mollardan bir qismini yeyish maqsadida gunoh yo'l bilan uni hokimlarga uzatmanglar dedi. Oyatda aynan shunday aytildi. Endi mollarni nohaq yemaslikni tushundik. Birovni narsasini so'rovsiz yoki uni roziligisiz aldab yeyishlik bu nohaq yeyishlik. Bularda orasiga o'g'irlik ham kiradi, omonatga xiyonat ham kiradi, firibgarlik ham kiradi,
ribo, ya'ni sudxo'rlik ham kiradi, qarzga olib bermay qo'yish ham kiradi, yoki bir narsani olib kelgan tonib yoradi, yo men olmaganman deydi. Shunaqa narsa ham buning ichiga kiradi. Hattoki deydi, zo'rlik bilan kuchlatib olgan, qimorda yutib olgan, o'lchovda metrlab sotadigan narsa bo'ladi, litrlab sotadigan bo'ladi, kilolab sotadigan bo'ladi, donalab sotadigan bo'ladi. Hamma narsada demak birovni aldadi. O'sha odam mana shu gunohni qildi. Birovni molini nohaq yedi o'sha odam. Birovni molini nohaq qo'liga kiritdi. Xuddi shu oyatdagi o'sha odam shu. Bu esa shariatda harom qilindi. Endi oyatning davomida bila turib odamlarning mollaridan bir qismini yeyish maqsadida gunoh yo'l bilan uni hokimlarga uzatmanglar degani endi poraga taalluqli gap bu. Bir ishni hal qilish uchun o'zini foydasiga hal qilishlik uchun odamlarning molini o'zlashtirib olayotganlar bor-u, uy joyini olib qo'yayotganlar bor, tanish bilish qilib, narsasini o'zlashtirib olayotganlar bor. Ana o'shalarga aytildiki, birovga hokimlarga, ya'ni hokim degani hukm chiqaradigan odamlar. O'sha masalan yechimini qilib bergan odamlarga pora berib turib, o'zingizni foydangizga hal qilib olmang dedi. Bu ham o'sha odamni demak harom yeyishligi bilan teng. Vaholanki Alloh sizlarni qilayotgan ishingizni ko'rib turibdi dedi. Hozir poraxo'rlik juda avj olgan. Ko'ramiz, o'zimiz shuni ishtirokchisi bo'lib qolyapmiz ba'zida. Eng achinarlisi o'zimiz shuni ishtirokchisi, shu bo'lmasa bitmayapti deyapmizda, o'zimiz yo'l topyapmiz. Shuni bermasam hech bitmayapti deyapmizda, beryapmiz. Vaholanki hadis sharifda keladi. Ar-roshi val murshi, ar-roshi val murtashi finnor. Pora bergan ham, pora olgan ham do'zaxdadir dedi. Bu yomon gap bu. Nima deb yashayapmiz? Nima deb ibodat qilyapmiz? Do'zaxdan saqlagin Alloh deb duo qilyapmiz. Jannatga kiraylik deb umid qilyapmiz. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytib qo'ydilar, pora bergan ham, pora olgan ham do'zaxdadir dedi. O'qishga kirtgani ham pora bersiz, ishga kirtgani ham pora bersiz. Hatto mahalla raislariga ba'zi eshitib qolyapmiz. Endi hammasi emas. Gap tegib ketmasin kimlarga deb. Bor lekin ichida shunaqa odam. Bola puliga o'tkazayotganda pul so'rayapti. Yordam puliga o'tkazayotgan nochordan pul so'rayapti. U bechora ham bo'pti endi yo'qdan ko'ra deydi-da, 6 oy olmayman, 5 oy olamanganda 1 oyini beryapti ekanda. Bu ham poramiz. Xudodan qo'rqish kerak o'shalar. O'shanga o'zimiz ham sababimizda o'rgatib qo'ydik. Shunaqa qilmasa ular endi qilmayapti ishni. Pora bermasangiz ishni hal qilib bermayapti. Hatto bir tashkilotga biriga ishga kirsangiz ham pul beryapsiz hozir. Pul bermasangiz ishga olmayapti. Poraxo'rlik shunaqa yomon ko'payib ketdi-da. Xudodan qo'rqinglar. O'sha bola puliga o'tkazayotganda pul olayotganlar bo'lsa, go'dayni pulini yeyapsiz, ikki qissa gunoh ko'payadi. Nogiron, bir invalid, nochor, kambag'al odamni puliga o'tkazayotib yordam puliga olayotganmisiz, qo'rqing Xudodan. Birovni haqqini yeyapsiz, pora olyapsiz, gunohlaringiz ko'payib ketadi. Ertaga siz ham ishdan pensiyaga chiqqandan keyin Xudo jo'yib qolasiz, lekin uni o'rnini topa olmaysiz. U qoladi shu bo'yicha. Shuni singari insonlardagi yomon ishlar avj olib boryapti. Yaxshigina odamlar deb bilganlarimiz ham ba'zi shunaqa ish qilyapti. Eshitib xafa bo'lamiz, eshitib hayron qolamiz. Nahotki desa, yo'q shunaqa deydi, siz bilmaysiz deydi. Hamma narsa mana. Hatto bog'chaga bola joylashdi ham deyishyapti, qarang. Bog'chaga bola joylashdan tortib hammasi shunaqa pora-pora. U musulmonning ishi emas, Rasululloh qattiq qaytardi. Bergan, olgan do'zaxda deb turibdilar. Endi tarozidan urushlik haqida ham. Tarozidan urushlik haqidagi bir oyat o'qiymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va ilul lil mutaffifin allazina idza ktalu ala an-nasi yastafun va idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun liyawmin 'azim yawma yaqumun nasu lirabbil alamin. Mana shu oyat. Bir surani avvalda kelgan oyat. Oyatni o'zining ma'nosini aytamiz. Savdo sotiqda
ölçü ve tarazıdan ürüp kalıgı üç kimseler haliye vay bulsun. Ular adamlardan birer narsani ölçüp olgan vaqtlarida to'la qilib oladilar. Ularga ölçüp yoki tortib bergan vaqtlarda esa urib qoladigan kimsalardir. Ular o'lgandan keyin qayta tiriluvchi ekanliklarini o'ylamaydilarmi? Ulug' kunda, ya'ni qiyomat kunida odamlar bütün olamlarning Parvardigor huzurida hisob-kitob berish uchun tik turadigan kunda shuni o'ylamaydilarmi deydi. Bugun bilan yashayotgan odam adashadi. Ertaga qiyomat borligini esdan chiqargan odam xato qiladi. Bugun foyda qilayotgandirsiz. U bechora soddalik qildi. Siz unga zo'r qilib yomon narsani aldab sotib o'tkazdingiz. Kilosidan urib qoldingiz, metrdan, litrdan urib qoldingiz. U bechora bilmay ketdi. Lekin ertaga qiyomatda hamma narsa oshkor bo'lganda holingizga voy bo'ladi. Qur'onda oyati bu. Vaylul lil mutaffifin. Tarozdan, o'lchovdan urib qoladigan kimsalarga vayl bo'lsin dedi. Vayilni ko'p aytganmiz. Do'zaxning eng alami achchiq joyi vayil deyiladi. Eng azobi og'ir joyda vayil deb aytiladi. O'sha vayil bo'lsin tarozidan, o'lchovdan urgan odamlarga dedi. Har bir narsada bu. Donalab sotilgan narsada ham urmang. Bo'lishi mumkin-da. Mana palov buncha dona deb sanab sotiladi, oradan bitta ikkita kam chiqadi. Bu ham o'sha agar bilib atay qilingan bo'lsa birovni haqqidan urush hisoblanadi. Hattoki bir narsaga ikkinchi narsani qo'shib sotish, sutga suv qo'shib sotish, benzinga yana nimadir narsani qo'shib sotish mana bo'lyapti. Benzinga gazolin va nimasi qo'shyapti-da, rasvosini chiqaryapti benzinni ham. U yuradi mashinani buzyapti. O'shalar ham eshitib olish kerak-da. Birovlarning haqqiga xiyonat mana shu ham. Birovlarni aldashlik mana shu ham. Qiyomatda o'sha har bir aldagan odam uchidan ustidan qiyomatda so'raladi, ular uchun javob beradi. Hattoki deydilar, mollarni, hayvonlarni bozorga olib chiqishligida o'zining yo'llari bor ekan. Juda o'zi uch kuni bir har kuni bermagan narsasini berib, to'ydirib, zo'r ko'rsatib olib chiqadi. Ishirib qonini zo'r qilib ko'rsatadi. Sag'al sigir bo'lsa 2 kun sag'may dimlab sutini olib chiqadi. Suti deydi o'zi 2 litr u 10 litr o'tkazib qo'yadi. Chunki 2 kun dimlagan aslida 5 litr 10 litr o'sha ko'rinib oladi. O'sha ham hayvonga zulm, ham nariga odamni aldayapti bu odam. Shunaqa narsalarda demak musulmon qilmaydi bu ishlarni. Yoki usqaro hayvonlarda o'zini ukoli bo'lar ekan, bir ichiladigan dorisi bo'lar ekan, ichirib yuvosh qilib sotadida, olib uyga borib baylab boqsa, ertasidan boshlaydi qilig'i chiqadi. Sag'dirmaydi, tepadi, usadi. Shular ham demak birovni aldash. Mana shu ham firibgarlik. Mana shu ham makr xilaga kirar ekan. Yana bir hadisda Rasululloh bizni ogohlantirdilar. Man g'oshshana falaysa minna wal makru wal khadi'atu finnar. Kim bizni aldasa dedilar. Bu bizi deganlar Rasululloh o'zini aytmadilar. Musulmonlarni nazar tutdilar. Kim bizni aldasa u bizdan emas dedi. Musulmonni musulmon aldasa u musulmon emas ekanda. Kim bizni aldasa u bizdan emas. Makr bilan aldov egalari do'zaxdadir dedilar shu hadis davomida. Kim bizni aldasa bizdan emas va makr va aldov qilganlar do'zaxdadir dedilar. Xuddi tepadagi pora bergan, pora olgan do'zaxda degan singari makr qilgan, aldagan ham do'zaxda dedilar. Shuncha gaplarni eshitib turib, endi aldaganlarga Xudo insof bersin. Yana ham aldayotganlar necha bu gaplarni avval eshitgan, lekin shubhaytgacha aldab kelganlar bor-da, o'shularga Xudo hidoyat bersin. Savdogar odam birinchi o'ringa o'zini manfaatini qo'ymaydi-da. Agar shu savdogarligim qiyomatda meni ulug' maqomga erishtirsin desa, chunki Rasulullohning so'zlari bor. Halol, rostgo'y savdogar qiyomatda shahidlar, siddiqlar, nabiylar bilan yonma-yon turadi degan hadislari bor-da. Shuni umid qilgan savdogar o'zini o'ylab boshqalarni cho'qqa tushirmaydi, boshqalarga ziyon yetkazmaydi. Halollik bilan savdo qiladi. Ozroq bo'lsa ham baraka bo'ladi shunda. Birorga demak zarar yetkazmaslik kerak. Aybi bor narsani aybini aytib sotish kerak. Aybini bekitib sotishlik hech bir holatda mumkin emas. Bunaqa aldovlar hozir mana internet zamonida yashayapmizmi? Shu internet tarmoqlarida ham uchrayapti-da. Yolg'ondan bir kanallar ochib oladi,
yolg'on narsalarni reklama qilishadi yoki bir plastik karta ochib palonchi kasal deb yordam so'rashadi. Shunaqa xilagarlar ham ko'payib ketgan. Uni olib beramiz, buni olib beramiz deydi. Mana aksiya bo'lyapti, palon o'zi asli bunaqa narxda, sizga bunaqa narxda beramiz, olib beramiz deydi. Olib keladi, u narsa chiqmaydi. Pulni to'lab qo'yasiz, olib kelib berib ketadi, ertasiga aldanganingizni bilasiz. Tashqarida undan arzonroq turgan bo'ladi. U boshqa bir sifatsiz narsa bo'ladi. Shular hammasi demak aldov. O'shalarga mana bu hadis. Aldagan birovni makr qilgan odam do'zaxda dedi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Yana o'shnaqa aldovlardan hozirgi kunda yana ko'p avj olayotgani birovdan birov pul oladi. Buni o'zimiz ham nechtasiga guvoh bo'ldik, shu yerda ham bo'lyapti bu voqealar. Sherikchilik qilaman deb pul oladi. Na pul bor, na foyda bor. Yo'q, hali pulni olib ketgan odam yo'q bo'lib ketadi. Yo qarz oladi, bering dedi, palon kunni qaytaraman dedi. Mana sotadigan hayvonim bor uyda, mana narsam bor dedi. Albatta qaytaraman dedi. Oladi. Yo'q o'shi ham. Yillab qarzini ololmay ekan, haqqini ololmay ekan odamlar bor. Keyin boshqa odam rostakamdan muhtoj bo'lib so'rab kelsa ham bermaydi, chunki avvalgisini ololmayapti-da o'zi. Shu bilan bir qarzi hasana, ulug' bir yaxshi amal to'xtab qoldi. Birov birovga qarz bermay qo'ydi. Chunki bersa ololmayapti-da. Musulmonning ishi emas edi-yu, lekin shunga odat bo'ldi, shu o'rganib qoldik. O'rtada keyin janjal chiqyapti, urush chiqyapti, bir-bir bilan teskari bo'lib ketyapti. Man akhadha amwala an-nas yuridu ada'aha adallahu anhu va man akhadaha yuridu itlafaha atlafahu Alloh. Kim odamlardan bir molini qaytarib berish maqsadida olsa, birodan qarz olsa-da, pul olsa yoki bir nimadir olib qaytarish niyati bo'lsa deydi, Alloh o'sha insonga o'zi yordamchi bo'ladi. U odam albatta qaytara oladi. Kim odamlardan bir narsani olsa-yu, unga talofat yetkazish uchun, uni chuv tushirish uchun, uni aldash uchun olgan bo'lsa, Alloh o'zini chuv tushirib beradi. O'zini Alloh taolo bir talofatga yo'l bora qo'yadi dedi. Bu ham Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis sharifda keladi. Sofa Allohiyor hazratlari bir bayt aytgan ekanlar. Ko'ngil haq fayziga bo'lsin desang chok, ki avval martaba xalqingni qil pok. Ya'ni ma'nosi ekanki, agar sen ko'nglingni Alloh bilan, Allohning ilhomi bilan, o'sha Allohning ilhomi seni qalbingga kirishi uchun qalbingni, ko'nglingni ochmoqchi bo'lsang deydi. Uni birinchi sharti tamog'ingni butkul haromdan poklagin degan ekan. Hozirgi aytganlar hammasidan topgan daromad harom bo'ladi. Birovni aldab, birovga makr qilib, xiyla qilib, firibgarlik qilib topgan pulingiz harom. O'zingiz ham harom, bolangizga desa ham harom, birovga bersam harom pulni bergan bo'lasiz. Shuning uchun aytadilar, agar ko'nglingga Allohning nuri kirsin, Allohning fayzi kirsin, ilhomi qalbingga kirsin desang, avval birinchi sharti o'sha sen tomog'ingni, luqmingni halol qilgin dedilar. Yema zarra harom og'ushdan ondin bo'lur chohi najas bir qatra qondin. Ya'ni bir baytlarda sufi Alloh hazratlari aytadilarki, xalqimni pok qilmoqchi bo'lsang, harom aralashgan biror bir narsalardan yemagin dedilar. Nima uchun? Agar bir narsaga deydi, bir tomchi najos tushsa hammasi harom bo'ladi deydilar. Bir paqir, bir idish suvga bir tomchi najosat tomdimi? Qon tomdimi? O'sha bir katta idishdagi suv harom bo'ladi. Shuning uchun sen hattoki bir luqmani ham harom yemagin deydi. Zo'r pokiza yeb yurib, o'rtada bitta shunaqa ish qilib yedingiz, harom yedingiz. Ana shu ham sizni demak bulg'anishligingizga, luqmingizni harom bo'lishligiga, ana uni orqasida duolarda ijobat bo'lmasligiga sabab bo'ladi dedilar. O'tgan ahli solihlardan Sahl ibn Abdulloh najot 3 narsada bo'ladi degan ekanlar. Birincisi halol yeyishlikda. Ya'ni najot bu qiyomatdagi najot aytilyapti. Qiyomatda do'zaxdan najot topishlikning sababi 3 ta narsada dedilar. Birincisi demak halol yeyish. Ikkinchisi Allohning farzlarini ado qilish. Uchinchisi Rasulullohga ergashlik dedilar. Mana shu demak halol yeyishlik. Sahobalar juda qattiq ehtiyot qilgan luqmasini halolligiga. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan bo'lgan bir voqea edi.
Bir gün dediler, onu kulu, hizmetkarı taam alıp geldi de, bir lokma yiyip yuttu de, keyin haliga hizmetkarı sorab kaldı. Siz, men alıp kelgan narsani doim sorardingiz, bugün soramasdan yediz dedi. Şimdi Abu Bakr Siddiq aytdilar ki, hakikaten bugün soramadım. Qornim ochligidan shoshilib yeb qo'ydim. Qayerdan olib kelding buni dedi. Shunda haligi xizmatkor aytdiki, men jahiliyat davrida dedi. Islomga kirmasdan, musulmon bo'lmasdan oldin dedi. Afsungar ekan, sehrgar ekan, bu ham harom ishda sehrgar ham. Shu sehrgarlik afsun bilan bir odamga men xizmat qilgan edim. Lekin haqqini bermagan edi. Shuni kecha o'sha tarafdan o'tayotganimda ko'rib, eslarga tushib, o'sha qilgan xizmatimning haqqini beruvdi. Shunga olib keldim dedi-da, Abu Bakr Siddiq harom yeb qo'yganligini bildi-da, yeganini qaytarmoqchi bo'ldi. Chiqmadi. Yonidagilar o'rgatdi, suv ichsiz chiqar dedi. Suv ichdi, suv ichdi. To o'sha qayt qilib chiqquncha suv ichdi. Nihoyatda qiyinchilik bilan haligi yegan narsani qaytarib chiqardi. Shunda Alloh sizga rahm qilsin. Bu luqmani shunchalik ham qiynab zarurmi dedilar yonidagilar. Do'da u kishi aytdilarki, haromdan o'sgan har bir jasadga do'zax vojib bo'ladi degan eshitganman men dedilar. Rasulullohdan eshitganim bor, hadis haromdan o'sgan har bir jasad do'zaxga vojib bo'ladi deganlar eshitganman. Shu bitta luqma jasadimda biror o'sishga sabab bo'lib qolmasin, chunki yegan luqmadan jasad oziq oladi baribir. O'shnaqa bo'lib qolmasdan tez qaytaray, tez chiqarib yuboray deb shunga shoshildim degan ekanlar. Qarang, o'sha Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning voqealari bizga ibrat. Biz ham xuddi shu zotni orqasida yurgan o'sha zot musulmon, biz musulmon, biz ham xuddi o'sha ishlarni qilishligimiz kerak. Afsuski, yana qaytaramiz. Bu firibgarlik, bu aldov juda avj oldi. Ba'zi misollarni keltiramiz. Mashina bozoridan yana so'z boshlaymiz. Eng o'sha firibgarlikni avj olgan joyi mashina bozor yoki hayvon bozor deb bilamiz-da. Hamma biladi bu narsani. Mashina bozoriga borsangiz, nima qiladi ular? Mashinani birinchi o'rinda maqtaydi, zo'r deydi, kraskalarni aytmaydi. Siz bilib qolmasangiz, ular aytmaydi. Yurgan kilometrni kamaytirib qo'yadi. Kamaysa narxi ko'tarilib deganda. Shunaqa bir ko'p firibgarlik bo'lar ekan mashina bozorida. Mashina bilan shug'ullanayotganlarga aytadiganimiz, Allohdan qo'rqib, halol yuringlar, Xudo o'zi baraka berib qo'yadi. Va eng asosiysi qiyomatda najot topasiz. Harom luqma yemagan bo'lasiz. Qilgan ibodatingiz, duolaringiz qabul bo'ladi. Yoki hayvon bozorida ham boya aytgan ba'zi misollarni aytdik mana. Sog'imasdan chiqib sutini ko'p deyishligi, ashkini ko'proq yedirib, ichirib semiz ko'rsatishligi yoki boshqa holatlar ham hayvon bozoridagi olib sotarlarda ham juda ko'p uchraydi. Bu o'zimizda ham bo'lganda bu voqea. Shuning uchun buni aniq ishonib aytyapmiz-da. Men hatto o'zim ham mashinada aldanganman olishda. Hayvon bozoriga borib hayvon olishda aldanganman. Bu menda emas, hammada bo'lgan bu voqea deb o'ylayman-da. Eng firibgarlik, eng aldov ko'p joy o'sha mashina bozor bilan hozir hayvon bozorida bo'lib qoldi. Bu degani hamma shunaqa degani emas, yana qaytarib aytaman. Bor yerda ham halol zo'r savdo qiladiganlar bor. Alloh savdosiga baraka bersin. Hayvon bozorida ham bor bunaqalari, mashina bozorida ham bor bunaqalari. Lekin xato qilayotganlarga aytib qo'yapmiz-da, mana bugungi suhbatimiz, bugungi mavzuimizdan xulosa qilishsin. Biz bitta u sohani aytmoqchi emas edik o'zi asli. Hamma sohada ham bor bu narsa. Hamma sohada agar o'sha odamning iymoni mukammal bo'lmasa, islomi mukammal bo'lmasa, Xudodan yaxshi qo'rqmasa, u yo'l topadi o'ziga. Firibgarlikka yo'l topadi. Birovni aldashga yo'l topadi o'sha odam. U kim bo'lsa ham. Oddiy bitta mashina ustasi ham bu ish bo'lishi mumkinmi? Mashina o'g'lidan usta. Siz aytgan zapchastni qo'ymaydi, boshqani qo'yib beradi, yengilroqni qo'yib beradi. U ham firibgarlikmi? Sizga zo'rini maqtaydi, boshqasini qo'yib beradi. Bu ham aldov. Uy quradigan ustalarimizda, mebel qiladigan hamma sohada borda, agar Xudodan qo'rqmasa qila oladi-da. Nimadir narsasini siz aytganda qilmaydi, siz uni bilmaysiz, sezmaysiz, olib ketaverasiz. Lekin qiyomatda oshkor bo'ladi bu narsalar.
Hattoki bu shifokorlarda ham bor ekan shunaqa firibgarlik. Ular ham kereksiz dorilarni ham yoza oladi. Sheriklik mana o'tgan jumalarda ham aytganmiz bu mavzularda. O'zi bilmagan sohasini men bilaman deb davolaveradi. Bu ham o'sha firibgarlik. Kerak emas dorilarni bilib bilmasdan yozaveradi. Oxir oqibatda haligi insonga zarar qiladi. Hamma sohada demak, agar Xudodan qo'rqmasa, ularda iymoni mukammal bo'lmasa, u o'ziga shu firibgarlikka, poraxo'rlikka yo'l topadi. Qachon bu illatdan qutulamiz? Xudodan qo'rqsak. Ertaga qiyomat haq deb bilsak, qiyomat borligini haq deb bilgan odam, ertaga hisob-kitob borligini bilgan odam aldamaydi. Firibgarlik qilmaydi hech qanaqasiga. Peygamberimiz sallallohu alayhi va sallamning qizlari Fatima onamiz radhiyallohu anha dunyo ayollarini sayyidasi deyiladi. Fatima onamiz Rasulullohning qizlari shu Fatima onamiz radhiyallohu anha vafot etganlarida Hazreti Ali radhiyallohu anhu tush ko'rdilar deydi. Tush ko'rdilar. Tushlarda Fatima onamiz jannatga kira olmasdan turibdi. Jannat eshigi oldida jannatga kira olmasdan turibdilar deydi. Shunda Hazrat Ali radhiyallohu anhu so'radilar: "Ey Fatima, nimaga jannatga kira olmayapsiz?" Shunda Fatima onamiz aytgan ekanlar: "Qo'shnimdan ishlatgani bir igna oluvdim. Ishlatib bo'luvdim, berishga ulgurmadim, qolib ketgan edi. O'sha igna meni jannatdan to'sib turibdi" degan ekan. Shu uyda Palon tokchasida, palon joyda turibdi, shuni berib qo'ying dedilar. Hazrati Ali uyg'onib, o'sha aytgan joylarni qarab, shu ignani topgan ekanlar. Topib, qo'shniga berib, uzr ma'zur qilib, rozi rizoligini olib chiqqan ekan. Ertasigina tush ko'rgan ekanlar. Tush ko'rsalar, Hazrati Fatima radhiyallohu anha onamiz jannatning eng zo'r joylarida yurgan ekanlar. Qarang, esdan chiqarib, atay qilmadi. Esdan chiqarib birovga bermay bera olmay qolib ketdi. Birovni haqqi unda qolib ketgani uchun jannatga kira olmay turdi. Rasulullohning qizlari ya. Siz bilan biz nima qilyapmiz? Biz kimmiz o'zi? Esimizdan chiqarib emas, esdan chiqarib bergimiz kelmayapti. Olyapmiz, qarz olyapmiz, sheriklik qilyapmiz, u qilyapmiz, bu qilyapmiz, birovga bergimiz kelmayapti. Ertaga qiyomatda biz ro'paramizdan chiqadi bu hisob-kitob. Shuning uchun hozir tiriklik paytimizda buni bilib o'rtani isloq qilishlik kerak. Birovda "O, necha yil burun qarzingiz qolgan. Borib topib bering. O'tib ketgan bo'lsa bolasiga bering." Qiyomatda da'vo qilmaydi shunda. Endi o'tib ketdi-yu bilmaydi demang. Qiyomatda so'raydi sizdan. Siz agar bera olmagan bo'lsangiz bolasiga, farzandlariga, merosxo'rlarga berib qo'ying. Avval birov aldab kelsa lo'li derdi, lo'llar aldab ketadi. Hozir o'zimiz o'shining ishini qilyapmizda. Xuddi shunaqa bo'lib qoldi. Birov shunday aldab ketib qolyapti, bilmay qolyapti-da. Ishonib turib, aldanib qolyapti. Bu firibgarlik, yuqoridan hadisda o'qidik. Birovni aldagan odam jannatga kirmaydi dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Pora bergan, pora olgan jannatga kirmaydi dedilar. Bermang. O'sha ish bitmasa bitmasin. Xudo sizga yaxshilikni beradi orqasidan. Xudo uchun gunohdan qaytgan odam xor bo'lmaydi. Xudo unga undan yaxshiroq yo'lni ko'rsatib qo'yadi. Chunki Allohning va'dasi bor. Alloh uchun gunoh tarqigan odam xor bo'lmaydi. Unga o'zi Alloh boshqa bir yaxshiroq eshikni ko'rsatib qo'yadi. Shu narsalarga demak e'tibor beradigan bo'lsak, o'zimiz aldamaymiz, birovni aldamaymiz, dunyoda chiroyli hayot kechiramiz, qiyomatda yuzimiz yorug', jannat ahlilaridan bo'lar ekanmiz. Birovni aldashdan, aldansan ham o'zi asrasin. Birovni aldab yurgan, firibgarlik qilib yurgan, yolg'onchilik qilib yurgan ichimizda turgan namozxonlar bo'lsa, Alloh ularni ham qalbini isloh qilsin. Shuncha o'qigan namozlari ertaga qiyomatda birovni daftariga o'tib qolishdan Xudo saqlasin. Xo'p, yana bugun aytadigan yana bir mavzuyimiz, mana bahor keldi. Endi tozalik bo'lishi kerak. Tozalikda har kim o'zini uyini oldidan, ko'chalardan, yonida o'tgan ariqlardan boshlaydi-da. Chunki tozalik bor joyda farishta bo'ladi. Farishta bor joyda baraka bo'ladi. Hadis bor: "Ad-din an-nadofa." Bu din pokliklikdir degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Musulmon odam borki, demak, poklikka harakat qiladi.
Her gün şikayet geldi köçelerden, arıklardan, okpilikten nasanı görüp cüdeyem kaptık şikayet kılıçladı. Bu şikayet bizge kılıyab, biz kolumuzdan kemiydi onu aldın alış. Lekin öşünü bilin, ular Allah kem kılıyab bu şikayetti. Allah kem ayeti yaptı da, öşelerde cezasını birgin de yaptı. Üşü cezagi ruparı okumasından arıklarda napak kımaylık, belki tozalaylık. Her kim özünü, üyünü tozalasa, eşikini aldığını, köçesini, ruparasını, arıkını tozalap koysa, özü napakca kımaydı özü. Hiç kim suge narsa taşımasa, ahlak taşımasa, kaydan akıp geliyordu. Şu narsaya karşılık gerek. Mal koyularda, yatadığın cahini malhana koyuhana dediğimiz. Onu adamlar tozalaydı. İlgesi ki işçiler tozalaydı. Biz insanımızda, bizi cahimizi bırak tozalara vermeydi de. Bazı şuna koyuladı da, köçeyini tozalap koy, unlap koy diye bir, kimdir ayetip ise, kerek olsa sen kıl, senge tapışarı buldum diye yaptıken de. Şöyle köçede yürüyen rahbarlarına, mahalle reislerine ayetip yaptıken de. Senga topshirgan seni tozalab urdi yapti. Ko'chaga go'ngini apshiq to'kib qo'ygan, ahlatni apshiq tashlab qo'ygan, shular ham musulmon, shular ham namozxon. Biz odammiz-da, o'zimiz tozalashimiz kerak. Bizning joyimizni boshqa odam tozalasa, narik qo'y bilan moldan nima farqimiz qoladi? Shu narsaga qarashimiz kerak. Ko'chaga chiqib, demak, eshigimizni oldilaridan tozalab, aralar tozalab, devorlarni oqlab, tushgan joyni yamab, chiroyli qilsak, baraka bo'ladi-da. Musulmon odam shunday bo'lishi kerak. Birovga yuki bo'lmaslik kerak. Yana bir narsani aytadigan gapimiz bor. Mana bir necha kun sovuq paytda gaz zapravkalar ishlamadi, bahona bo'ldi shopirlarga. Ehtimol rostdir, mayli. Yo'l kirani qimmat qilishib yubordi-da. Ha desa, benzinda yuribmiz, benzin palon pulda olyapmiz qo'ldan, yoki zapravkada 8 soat o'chirda turib olib chiqyapmiz, quyyapmiz, shu bahonalar bilan yo'l kirani ko'tarishuvdi. Endichi endi nima bahona? Hozir mana zapravkalarga boring, o'chirdi yo'q. Endi nima bahona? Lekin yana yo'lkira tushgani yo'q-da, o'sha qimmat bo'yicha yuribdi-da. Bu insofsizlik bu. Buni xudbinlik deydi. Xudbin degani forscha so'zda bu ham. O'zini o'ylaydigan, o'zini faqat o'zini ko'radigan odamni xudbin deydi. Bugun demak 100 ming so'm topganiga qanoat qilmay qoldi-da. Ko'proq topaman deyapti-da, noshukrlik bu ham. Boshqalarni norozi qilib topgan pul baraka qilmay qoladi. Boshqalar ham rozi bo'lsin. Ozroq bo'lsa ham barakali bo'lsin. Yaxshilikka buyuradi shunda. Shuning uchun, demak, shunga ham aytib qo'ymoqchimiz. Ko'chalarni tozalaydigan, mana ertaga ko'chalarni chiqib tozalaylik, qabristonlar tozalab qo'yaylik, hozir tozalaydigan vaqti. Hali yangilari chiqmasdan tozalab olsangiz bo'laveradi-da. Keyin yangilari chiqqanda yuvilmas kerak deyiladi. Hozir eskilarni qurganlarni olib chiroq tozalab qo'ying, zo'r bo'lib yangi chiqsin, chiroyli qilib. Shu demak, aytadiganimiz shu edi. Tozalik joyida farishta, farishta bor joyda baraka bo'ladi. Alloh hammamizga tavfiq bersin, duo qilaylik. Amin. Ey Robbim, hammamizni iymon e'tiqodi mustahkam qil, ibodatda bardavom qil. Aytilgan masalaga amal qilib, birovlarni aldab qo'yishlikdan bizlarni o'zing saqlagin, bir rahmatika, arhamar rohimin.